Assalomu alaykum. Hozir siz bilan build profile darsimizning ikkinchi qismi. Sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim, bu videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatishingizni, chunki bu darsimizda build profile va liniyaga tegishli asosiy narsalarni o'tib ketaman. Xo'p. Misol uchun bu qismimizni devorimiz deb oladigan bo'lsak, mana mana liniyamizni plinth profili deb oladigan bo'lsak, hop, buni atrofiga, ya'ni devorimizning atrofiga liniya chizib chiqamiz, misol uchun plinth bo'lish uchun. Mana. Hop, chizdik. Orqa qismiga chizmadim, nimagaligini dars davomida aytib o'taman. Hop, ana endi modifier listga o'tib, bevel profile beramiz. Klassikka o'tib turib, pick qilamiz mana. Pick qilib buni ko'rsatadigan bo'lsam, profilimiz mana berildi. Frontdan yoki leftdan qaraymizda, hop, liniyamizni pastki qismiga joylashib qoldi. Mana mana bitta yulduzchamiz. Buni o'chirib qo'yadigan bo'lsak, ko'rsak bo'ladi. Gizmoni bir bilan yoqib turib, bir bilan gizmoni yoqib turib, y bo'yicha mana tepaga ko'taramiz. Shu yerda yulduzchaga azgina yetmay qolsa ham bo'ladi, chunki misol uchun yerimiz target bo'ladigan bo'lsa, targetdan azgina chekirib tursa zarari yo'q, chunki ko'tarilib qolmasa bizaga bo'ldi. Bu unaqa katta razlitsa emas. Xo'p, buni ana endi rotate bilan 90 gradusga yo 180 gradusga mana buradigan bo'lsa, bu printsimiz mana tashqari qismga chiqadi. Ko'rishimiz mumkin bemalol. Yoki bu misol uchun devorimiz bo'ladigan bo'lsa, devor ichkariga qismiga, ya'ni ichidan qaramoqchi bo'ladigan bo'lsa, buni hozirgi holatida, ya'ni 180 gradus ichkarida holatida turaveradi, yoki o'zimiz o'girib qo'ysak ham bo'ladi. Buni farqi yo'q. Xo'p. Buni qilganimizdan keyin bir yoq tarafi ochiq o'tiribdi, mana ulanmagan. Shunaqa joyli bo'lishi mumkin, ya'ni devorimizda plintusimiz shu joyida qotishi kerak bo'ladi. Bu yerda hozir mana plintusimizning bu yoq chekkasi bo'shliqda turibdi, ya'ni bo'shliq bo'lib turibdi. Buni yopishimiz kerak. Buning uchun bu yerda modifier listda cap holes degan, ya'ni cap deb yozadigan bo'lsak, mana cap holes modifikatori chiqadi. Bitta bosadigan bo'lsak, mana teshik joyimizni yopib, bitta yuza bilan qoplab berdi. Ya'ni cap hole modifikatorimiz bizani bunaqa ochiq yuzalarimizni to'liq qilib yop berishga mo'ljallangan. Mana ko'zini o'chirib yoqsak ham ko'rishimiz mumkin. Keyingi holati mana mana liniyalarni ulamoqchi bo'lsak, liniyaga qaytamiz. Bitta narsani eslatib o'tib ketaman. Ya'ni karniz yoki yegan plinth qo'yotganimizda build profile berdikmi, uni convert to editable poly qilib yubormaylik, chunki buni bir-biriga ulash yoki boshqarish qiyin bo'ladi. Liniya holatida turaversin, bemalol boshqarishimiz mumkin. Liniyaga o'tib turib, vertexlarni yoqamizda, mana mana liniyani ulamoqchi bo'lsak, connect birinchi nuqtani belgilab mishkani qo'yib yubormaymiz. Ikkinchi nuqtaga olib borib qo'yib yuboradigan bo'lsak, bular ulandi. Xo'p, connect aktivligini o'chiramiz. Mishkaning o'ng tarafini bosib, yana cap holes ga chiqadigan bo'lsak, mana uje liniyamiz hamma tomoni ulandi. Ya'ni bu yerda cap holes shart emas. Buni udalit qilib tashlasak bo'ladi, chunki hamma joyi bir-biriga ulanib turdi. Xo'p, ikkinchi holatimiz bevel profile, ya'ni lestnisani, ya'ni zinalarimizni mana bunaqa ushlaydigan joyini berishda ham ishlatsak bo'ladi. Buning uchun mana oddiygina liniya chizib olganman. Liniyadan shu shaklda chizib oldim. Bu juda ham oson, sizlarga o'tgan darslarimdan bemalol uje chizishingiz mumkin. Xo'p, ana endi asosiy yo'nalish liniyamizni chizamiz. Xo'p, liniyaga o'taman.
ve perspektivadan chizayotganim uchun magnit uchi yoqib qo'yaman. Xo'p, ana endi bunga bevel profile beraman. Berdim, klassik o'tib turib pik qilaman buni. Pik qiladigan bo'lsam, mana uje bevel profilimiz berildi. Endi buni frontdan yoki leftdan qarab turib, mana frontdan qarasak to'g'ri tushdik. Xo'p, buni yoqib qo'yamiz gizmosini de liniyani o'rtasiga taxminan qo'yib qo'yamiz. Liniyani taxminan o'rtasiga. Shunda mana yo'nalishimiz bo'yicha ham mana ya'ni listnitsiyaga liniya chizuvdik, shu yo'nalish bo'yicha ham o'rtasiga tushdi. Buni Z o'qi bo'yicha misol uchun ozgina ko'tarib qo'yishimiz mumkin, ozgina. Bu ochuv joylariga cap holes beradigan bo'lsak, bu ochuv joylari yopiladi mana. Ya'ni tayyor bo'ldi. Sizlarda shuna holat yuz berishi mumkin. Liniyamiz agar bir-biriga mana mana liniyalarimiz bir-biriga show result yoqib qo'yib, yaqin bo'ladigan bo'lsa, ozgina mana bunaqa muammo bo'lib qolishi mumkin. Bu degani liniyamizni orasidagi masofa juda ham kam. Ikkita asosiy ushlaydigan joyi profili bor-ku, bir-biriga tegayotgani uchun mana mana shunaqa narsa hosil bo'ldi. Ozgina bu yerda y bo'yicha ozgina surib qo'yadigan bo'lsak, mana uje joyiga keladi. Prosta muammo bo'lganda shunaqa qilib vaziyatdan chiqib ketishingiz mumkin, muammoni hal qilishingiz mumkin. Keyin asosiy eslatadigan narsam mana liniyamizga, yo'nalish liniyamizga bergan profil liniyamizni mana mana o'chirib tashlamaylar. Agar o'chirib tashlaydigan bo'lsak, bu yerdagi bevelda bergan bevel profilda pik qilgan anaqamiz o'chib ketadi. Bu liniyamiz mana mana yo'nalish bo'yicha turibdi. Ya'ni buni hech qachon o'chirib tashlamaylar. Agar o'chirib tashlamoqchi bo'lsangiz, bu listnitsani ushlaydigan joyini convert to editable poly qilib qilishingiz shart bo'ladi. Hozir 3-chi holatini ham ko'rsatib beraman, ya'ni devorga molding chizayotganda qanaqa bevel profilni berishimiz mumkin. Misol uchun, devorni oddiygina plain qilib chizib olaman. Misol uchun, frontdan qarab turib mana chizadigan bo'lsak, endi bunga liniyalar chizishimiz kerak. Liniyani mana bunaqa ko'rinishda. Chizamiz. Xo'p. Buning uchun oddiygina rectangle olamiz. Ya'ni yo'nalish liniyasini taxminan sizlarga chizib ko'rsatib beraman. Undan tashqari circle bor, ya'ni burchagimiz, ya'ni aylanani radiusini bilib olishimiz kerak. Chizmaga qarab bilib olsak ham bo'ladi. Misol uchun, xo'p, mana radiusda deylik, mana shu radiusda chizib oldik. Asosiy rectangle ushlaymizda, buni convert to spline qilamiz. Attach bilan qolgan circle dagi liniyalarni qo'shib olamiz. Xo'p. Ana endi bizga ortiqcha, ya'ni tashqaridagi liniyalarni o'chirib tashlashimiz mumkin. Magnitni o'chirib qo'ysak, xalaqit qilmaydi bizga. Xo'p. Bu yerda mana mana bularni o'chiramiz desak, bu yoqdagi liniyalar ham ketib qolyapti. Shuning uchun bu yerda trim degan komanda bor, bu spline'da aktif bo'ladi. Trimni bosadigan bo'lsak, mana o'chirib tashlaydi. Ya'ni nimaga imingni shotgacha o'chirib beryapti mana mana qismigacha? Chunki bu yerda liniyamiz kelib mana mana qismda to'liq yopishgan uchun shu qismigacha o'chirib beryapti. Agar biz bu liniyamizni misol uchun vertexdan olib turib pastroq o'chirib qo'yadigan bo'lsak, bu trim ya'ni polni o'chib ketadi mana mana qismigacha. Mana mana ulangan qismigacha o'chib ketadi mana.
bildiğiyle orkaya kaytamız. Trimde devam etmemiz. Keyin yanında extend degan komanda bor. Bunu ham ko'rsatib bering. Extend bu şu yetmagan joyini yetkazib beradi mana. Mana yetmagan joyini şu yo'nalish bo'yicha yetkazib beradi. Undan keyin mana trim ishlatsak bo'ladi. Tushundinglar? Juda ham oson. Trimni uzib tashlaymiz. Keyin bu liniyalarimiz ulanmagan hozir. Ulash uchun opsiya belgilab olamizda weld qilamiz. Weld qiladigan bo'lsak, polni ulandi. Ana endi biz profilimizni chizib olishimiz kerak. Profilni ham sodda qilib chizib ko'rsataman. Misol uchun keyin arqa chiziladi. Misol uchun magnetni buni o'rtasiga qo'yib turib, spline ga rectangle o'g'ramiz. Attach qilib buni qo'shamiz. Spline ga o'tirib, trimda buni olib tashlaymiz. Nimaga kesmayapti? Chunki mana arkamiz bunga yopishmagan. Extend yordamida buni yopishtirib olamiz mana. Yopishtirganimizdan keyin trimda kesib tashlashimiz mumkin. Hop, hamma liniyalarni weld qilib yuboraman. Hozir bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu hamma qismi nimaga chiqib ketdi? Chunki bu yerda bezier corner turibdi. Hamma qo'li bu yoqqa chiqib ketgan, shuning uchun mana mash qo'li turibdi. Buni weld qilganimdan keyin bu qo'li yo'qoladi o'zi. Weld, opsiya weld qilib yuboradigan bo'lsam, mana uji yopishdi, davom etdi. Bu joyi yopishmayapti. Mana endi yopishdi. Buni y bo'yicha buni nuqta bilan surib qo'yishim mumkin. Xo'p, profilimiz tayyor bo'ldi. Sodda profilimiz. Asosiy liniyani belgilaymiz. Bevel profile klassik kod qilib turib, pik qilib buni beradigan bo'lsak, mana uji aylanishi aylandi. Xo'p, bu yerda nimaga bunaqa ko'rinishdi? Asosiy sabab qidiramiz hozir. Topdan qaraymiz. Topdan qarasak to'g'ri joylashgan. Lekin bizda profilimiz to'g'ri aylanmayapti. Nimaga? Sababini qidiramiz. Bu yerda hamma nuqtalar ulanganmi yo'qmi tekshiramiz. Hamma nuqtalar ulangan. Bu yerda mana endi uladik. Ulaganimizdan keyin ulanmay qolgan joyi bor ekan. Ulaganimizdan keyin mana uji profilimiz to'g'rilandi. Ya'ni bu muammo ham sizlarga qanaqadir plus bo'ladi. Shunaqa vaziyatlarda muammodan chiqib ketishga yordam beradi. Xo'p, asosiy liniyamizda mana siniqlar paydo bo'lgan. F4 yoqsa ko'rinadi. Buni interpolationdan show result yoqib turib ko'rsak bo'ladi. Masalan 20 qo'yadigan bo'lsangiz, silliq bo'ladi. F4ni o'chirib qaraydigan bo'lsangiz, mana silliq bo'ldi. Undan tashqari profilimiz juda ham katta bo'lib ketgan. Gizmoni yoqib turib, rotate scale'da buni kichkina qilishimiz mumkin. Xicham qilib. Undan tashqari move'da tashqariga chiqaramiz, to'pdan qarab turib. Ozgina kirib tursa ham bo'ladi. Devorni chiqarishiga bu muammo jihat emas. Agar bu y bo'yicha katta bo'lib ketgan bo'lsa, scale'da y bo'yicha ozgina kichkina qilib qo'yishimiz ham mumkin. Buni katta kichikligini mana bu yerdan ham boshqarsak bo'ladi. Ya'ni buni select vertexlarni qilib turib y z bo'yicha ko'taradigan bo'lsak, mana bu joyi qisqaradi. Mana bilmoqda. Bu joydan ham bemalol o'ynatib to'g'rilasak bo'ladi. Lekin asosan bevel profildan o'ynatishimiz kerak, ya'ni katta kichikligini. Xo'p, sizlarga keyingi holatni ko'rsataman. Bu ikkalasi oddiygina liniya mana chizilgan.
Fakat mana orasida uzuk joyi bor. Uzuk joyi bor. Bevel profile berib turib, mana karnizimizni pik qilganimizda ikkalasi ikki xil holatda turibdi. Agar biz bevel profile belgilab turib, rotate dan buni misol uchun 180 gradusga o'giradigan bo'lsa, bu ichkariga qarayotdi, nargisi tashqariga qarab qo'yotdi. Uzr. Xo'p, buni qanaqa qilib nima sababdan bo'ldi, oldim buni bilamiz. Keyin qanaqa qilib buni to'g'rilasak bo'ladi. Xo'p, bevel profilni o'chiramiz. Sizlarga nimaga sababdan bo'lganini ko'rsatib beraman. Buning uchun boshida liniya chizganmiz, misol uchun. Liniya chizganmizda mana to'xtatganmiz. Shu yerda. Ya'ni liniyani sog'ot yo'nalishi bo'yicha chizdik. To'g'rimi? Chapdan o'nga chizib ketyapmiz. Keyingi liniyamizni o'ndan chapga chizamiz. Mana create new layer'dan create new line'dan mana soatga teskari chizdik mana. Keyin buni attach qilib, misol uchun attach qilganmizda mana. Attach qilib turib bunga bevel profile berganmiz. E klassikda pik qilgan bo'lsa, mana shunaqa holatga bizaga olib kelgan. Soatni, ya'ni bitta liniyamizni soat yo'nalishi bo'yicha, ikkinchi liniyamizni teskari yo'nalish bo'yicha qilganimiz uchun bizaga shunaqa holatga olib kelib qo'ygan. Buni qanaqa qilib to'g'rilashimiz mumkin? Buning uchun liniyaga qaytamizda bitta liniyamizni, misol uchun qaysi birida manamiz tashqariga qarab turib, teskari shu liniyamizni spline da teskarisiga o'giramiz. Reverse qiladigan bo'lsa, teskarisiga o'girib berdi. Bevel profilga qaytadigan bo'lsak, mana ikkalasi uje bir xil ko'rinishga kirdi. Ya'ni ikkalasi ham ichkari tarafga qarab turibdi. Bu muammoyimizni shunaqa qilib to'g'rilasak bo'ladi.